65-ci savolga qaraymız. Selan molekulasidagi markaziy atomning elektron konfiguratsiyasini ko'rsating. Selan bu kremniy H4. Shundagi markaziy atom bu kremniy. Markazida 4 tala tomondan vodorodni tutib turibdi. Mana shu kremniyning deyapti elektron konfiguratsiyasini ko'rsating. Ana endi elektron oldi berdi degan narsa bor. Biz buni oksidlanish qaytarilishda o'tamiz, lekin tushuntirib o'tib ketaman hozir. Kremniyda oksidlanish darajasi 1.9, to'g'rimi? Vodorodniki 2.2. Qaysi birini elektromanfilik katta bo'lsa, mana bular elektromanfilik deyiladi. Qaysi biriniki katta bo'lsa, o'sha elektron oladi. Ya'ni bog'da elektron oldi berdi bo'ladi har doim. Ya'ni shunday tushuntiriladi oksidlanish qaytarilish mavzusida, lekin to'liq oldi, to'liq berilgan bo'lmaydi o'zi aslida. Demak, bunda vodorod elektronlarni o'z tomoniga tortgan, chunki vodorodning elektromanfilik katta. Vodorod tortayapti, bu ham tortayapti, bu ham o'ziga tortayapti, bu ham o'ziga tortayapti. Vodorod o'ziga elektronlarni tortganligi uchun har biri minus 1 bo'ladi. Bitta elektron tortdi, bu ham minus 1 oksidlanish darajasi, bu ham minus 1, bu ham minus 1. Ya'ni o'ziga oldi deb aytiladi oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida. Demak, bitta elektron oldi. Kremniy 4 ta elektron beradi. 4 ta elektron berganligi uchun plus 4 oksidlanish darajasiga bo'ladi. Va oksidlanish darajalarini yozib qo'ying davriy sistemada. Demak, kremniy plus 4 degani 4 ta elektronni berib yuborgan degani. O'zi elektron konfiguratsiyasi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2 edi. Demak, 4 ta elektronni berib yuborgan bo'lsa, tashqi pog'onasidan berib boshlaydi. 2 ta ketdi, 2 ta ketdi, jami 4 ta ketdi. Va mana bizada 1s2, 2s2, 2p6 bo'lib qoldi. Shu uchun to'g'ri javob D javob bo'ladi.